Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Boshqirdiston, Tatariston. Xalqim, hallar mallar mana bunda kelganlar tog'in. Теге разда, помните, men olganim. Bu разда kelganlar уже ikkinchi kishilar kelib mana shulay shaharma shahar, наверное, bular yuriylar yashab shulay. Ha, mana bir oy, наверное, bular yashay bunda. Onarga тоже yashaganlari. Mana shulay поле da mana yashaylar. Qiziq. Shunday hal. Ketdim, короче, прогуляться. Onda теге bir кизил jiyganim, кизил jiyga ketdim hali. Делать нехер. Mana bunda biz yashaymiz. Mana bunda tag'in bir narsadir строится, bilmayman narsa bo'lar ekan bu. Ikki этаж deganim, uchinchida berib qo'yganlar, balkim to'rtinchida bo'lar, Xudo bilar. Mana mana ko'rdingiz? Rahatlanib kishi yashab yota. Sug'ushga bormay, sug'ush kerakmi ularga? Bosh sikmaylar. Mana ana basseynlar da bor.